Salom do'stlar, Ibrohim kanaliga xush kelibsizlar do'stlar. Bugungi rolikimizda sizlar bilan mana Real Minecraft degani boshqachasi Realim Craft o'ynab mazza qildim. Hozir harakat qilamiz. Videoni boshlashdan oldin bittagina like bosib kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Shunda 4 ta obuna qilinglar. 600 ta bo'laylik. Bu biza tema quramiz mashaqqa. O'rtacha tema quramiz. Unda boshladik. Shundan temani quramiz. Hozir santimetrimizni o'lchash kerak. Chiroyliroq joyga qilamiz. Shetroqroqga bo'ldi. Masjiddan biz tashiylik. Bo'ldi. Mana mashaqqa nuqta qo'ydik. Hop, endi ishdan quramiz. Ana qachondan tezroq video chiqolmadi. Telefonim qotib ishlayotdi. Hozir azincha qotyapti ishlayotgani. Endi telefonim ko'p qotyapti, o'shanga video chiqmayapti. Iltimos obuna bo'linglar. Tez obuna bo'linglar do'stlar. Hop, mana shunaqa edi. Bundoq qilamiz. Yana bitta narsa qilaylik bo'ldi. Bitta nechtali bo'lish kerak o'zi? Bu radio qani ko'ramiz, yaxshimi yo'qmi? Bo'ldi, bo'veradi mana shunaqa. Nechta ekan? 1 2 3 4 5 6 7 ta. Yana mashdan qilamiz. Bo'ladi sasli. Qani ko'ramiz, o'xshirmichan chiroyli. Yana 3 ta dona qilaylik, bo'ldi. Bo'ldi. Endi mana qurib chiqaylik. Tema yasaymiz mashaqqa. Paraxod tema degan. Mamitlarni ham yopib chiqamiz. Hop. Yaptı. Bitti bunda. To'chni o'xshatdim. Bo'ldi, chiroyli o'xshabdi. Kommentariyaga uzoqlarda ismini yozib qoldiringlar. Qanaqa paraxod yashashligini. Endi yani bittasidan chiqamiz. Shuncha yana qiling. Yaxshiroq bo'lishi kerak. Yani bittadan chiqayli bo'ldi. Hop. To'g'ri. Sanda sen chiroyliroq o'xshaydi. Biyolan bo'ldi. Endi betlarni ham bu yoqqa qilib chiqamiz. Chiroyli qilib yasab beraman. Tejlarini sal yanroq qilyapsiz. Tejidan bu yoqqacha qilish kerak. Bola, давай.
Mana shundoqmidi? Ha, bo'ldi shundoq. Qalay, chiroyli o'xshabdimi do'stlar? Hozir salmamni zina qilib olaylik. Zina qilish kerak, men barcham bu yerda. Mana shunday bo'lib turishi. Chiroyli chiqdimi? Kommentariyada yozib qoldiringlar. Endi mana bu yerda o'rtaga rul qo'yiladi, paraxodda rul. Bitta mana zinali joyi bo'ladi. Chiqadiganli. Mana shu ikkita donali zinasi bo'ladi. Ozgina qoldi, keyin shuni bilan qurib olamiz. Mana qilsak bu chiroyliroq bo'ladi. Qilishi uni yo'llarisini bilan qabul. Ana bo'ldi, qildik. Endi tepasida mana bunaqa turarmidi? Zontlari. Mana zinasi shunaqa bo'ladi. Hop, o'ylab oling qanaqaligini. Nashtadir shunaqa. Endi tepada zontlar bo'lardi-ya. To'g'ri, zontlar bo'ladi. Zontini oz qilamiz. Zontini mana bunda o'rtaroqda teparoq qilaylik. Bo'ldi. Endi bizga kerak narsamiz anaqa qo'yi terisi qani endi qo'yi terisi. Qo'ylarmi? Yo'q, faqat tepaga qo'ylar ekan bu. Nimadan qilsanchana? Mana ekan mana shu bor ekan. Aranjdan qilaman. İşte kubli. Kunda. Bundan bak hadi. Hop, endi mana buni tashil. Solish bilan biz tashil. Ne bo'lish kerak?
2 3. Yana 3 dona. 1 2 3. Xo'p. Endi ko'ramiz. Juda ko'p o'xshadi. Bitta bo'lishi kerak. Bo'ldi. Mana shu rul qo'yish kerak. Bo'ldi, endi bir rul bo'ladi. Bir xonasi bo'lardi. Pastda xonasi bo'ladi. Xo'p. Bitta dona bu xonasi bo'ladi. Endi norasol bitta bo'ladi. Ayo bitta jinni. Yo'q. Bo'ldi. Endi pastlarni o'xshatdik. Mana paraxod tishidi bu. Yaxshilab chiroyli joyga qo'ydi. Bo'ldi. Endi yaxshi chiqdi. No. Vai. Bo'ldi. Chiqadigan bo'ladi. Mana shu ham qilib qo'yamiz. Bo'ldi. Nima shunday o'xshadi? No. Bo'ldi. Endi bu tayyor. Sizlarga video yoqqan bo'lsa bitta like bosib kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Mana shunaqa xullasdan ham yasadik qurib, mana shu turlari bor. Bo'ldi. Endi videoga like bosib kanalga obuna bo'lib qo'y, kommentariyaga uzoqlar ismini yozib qoldiring. Javob beraman. Salomat bo'linglar. Katta